Dehqonchilikda asad oyi muhim palla, ya'ni hosilga hosil qo'shadigan oy. Davlatimiz rahbari tomonidan 27-iyun kuni paxtachilikdagi dolzarb vazifalar muhokamasiga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor yig'ilishida g'o'zani parvarishlash va hosildorlikni ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kunlik e'lon qilindi. Mamlakatimizning boshqa hududlari qatori Xorazmda ham bu boradagi amaliy chora-tadbirlar qizg'in davom etmoqda. So'nggi kunlarda kuzatilayotgan anomal issiq haroratning g'o'zaga salbiy ta'sirini yumshatish, yaratilgan hosilni saqlab qolish, qolaversa joriy hosilga hosil qo'shish maqsadidagi dolzarb 30 kunlik tadbirlari Xorazm viloyatida ham uyushqoqlikda o'tkazilmoqda. Mavjud kultivatorlarni to'liq ishga jalb qilgan holda har bir sug'orishdan keyin tuproq yetilishi bilan kultivatorlarni baliq sirti qilib o'rab, himoya obyektlarini o'rnatib, ertalab va kechki soatlarda kesak hosil qilmasdan mayin qilib nam kultivatsiya qilish yo'lga qo'yilyapti. Ayni kunlarda dalalarda kultivatsiya sug'orish kabi agroteknik tadbirlar davom etmoqda. Shu jumladan viloyat bo'yicha mavjud 1801 ta kultivatorlar kultivatsiya ishlariga jalb qilingan bo'lib, g'o'za maydonlarida g'o'za qatori orasiga ishlovlar berilgan. Birinchi sug'orish ishlari to'liq yakunlangan bo'lib, ikkinchi sug'orish ishlari bugungi kunda 60333 gektar maydonda amalga oshirilgan. Yana uchinchi sug'orish ishlari deyarli barcha tumanlarda boshlab yuborilgan. Yana bir e'tirofli jihat, g'o'zaga stimulyator va mikrobiologik o'g'itlar bilan ishlov berish uchun mavjud barcha purgak ishlarini kechki 19 dan keyin ertalab soat 7 gacha ishlashi tizimli tashkil etilayotganidir. Viloyatda ishchi shtablar tashkil etilgan. Xorazm viloyatida 85 ta biolaboratoriya faoliyat yuritmoqda. Bularda biomahsulotlar ishlab chiqarilib, dalalarga biologik ishlovlar berilyapti. Bu ham g'o'za hosildorligini oshirishga, turli zararkurandalardan saqlashga yordam beradi. Viloyatda 11 ta tumanda paxta to'qimachilik klasterlari faoliyat yo'lga qo'yilgan. Masalan, Urganch klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat bilan 131 ta fermer xo'jaliklari shartnoma qilgan bo'lib, 10820 gektar maydonda paxta ekilgan. Ayni dolzarb 30 kunlik tadbirlari ham ko'rsatma asosida olib borilyapti. Sug'orish bilan birgalikda bugun gektariga 10 tonnadan mahalla o'g'it chiqarmoqchimiz. Ekilgan yerlarda agroteknik tadbirlar olib borilyapti. 20 ga yaqin kultivatorlar ishlayapti bugungi kunda. 20 avgustgacha agroteknik tadbirlarni davom ettirish maqsadimiz bor. Shu kungacha g'o'za maydonlari 4 marta sug'orilib, bu ishlar tungi paytlarda amalga oshirilyapti. Aytish lozim, keyingi yillarda viloyatda suvdan oqilona foydalanish maqsadida sohaga ilm, innovatsiya kiritishni davrning o'zi taqozo qilmoqda. Bu borada tomchilatib sug'orish texnologiyalaridan samarali foydalanayotgan fermerlar ham ko'pchilikni tashkil etyapti. Muxtasar aytganda, g'o'za hosildorligini oshirish maqsadidagi agroteknik tadbirlar viloyatda bugunning dolzarb vazifasiga aylangan.